Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Va nihoyat men Eron chegarasiga yetib keldim do'stlar. 99 kun deganda. Ilohim shu davlatdan sog' omon chiqib olay. Sizlardan katta duo so'rayman. Faqat duo qilib turinglar bo'ldi. Menga hech narsa kerak emas. Boylik, aktiv hech narsa. To'g'ri, men boshida aktiv uchun, aktivda o'ylab, Allohning uyini ko'raman deb yo'lga chiqqanman. Lekin Allohim menga o'ylagandan ham ko'p berdi. Va o'z tarbiyamga menga shunaqangi ilm berdi. Alloh bilan birga ketgandek bo'lyapman yo'lda. Do'stlar, boshqa menga hech narsa kerak emas. Shunchasiga chidadim. Orqamdan qancha insonlar gapirdi, qancha yo'llardan o'tdim. Faqat sizlar bilan ulashib ketyapman. Inshaalloh shu davlatdan, Erondan sog' omon chiqib, yurtimga, sha'nimga, oilamga xizmat qilaman. Butun dunyoga foydasi tegadigan ishlar qilaman. Bu aktiv to'plab hech qachon men sizlarga yomon yo'lga boshlamayman do'stlar. Hammasi o'tkinchi. Bo'pti, 100 million bo'lib ketar, 200 million bo'lib ketar. Men yomon narsa olib chiqmayman. Va'da beraman, yomon narsa olib chiqmayman. Shuncha odam to'plansa ham, mayli detskilar ko'rsa ham, faqat yoshlarimiz tanisin kimligini, Allohning qanaqaligini, qanaqa qiyinchiliklar bo'lishini. 99-kuni men Eronga o'tib ketyapman do'stlar. Hozir bu yoqqa o'tgandan keyin sim karta ishlamay qoladi. Kuzatib turinglar. Sim karta topib, aloqaga chiqib video qilaman. Ungacha kuzatib turinglar. Xavotir olmanglar, men o'zimni eplayman. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Davay do'stlar.